Man o'zim o'rgilay, nima qilyapsiz? Turdingizmi? Ha, turdik, o'laman. O'g'ilcha qayda? Bilmayman, qayoqqadir ketgan, betayin yuribdi-da u ham. Mana qarang. Hozir men traktorni starterini bir remont qilaman. Ichkariga kirib gap, haymi? Hay, o'zim o'rgilay sizdan. Shunday yaxshi ko'raman o'zim, hay, o'zim o'rgilay. Давай, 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 og'alar, laykni bosamiz. Agar 10 mingta layk yig'sak, man somonxonani yoqaveraman. Agar 20 mingta layk yig'sak, otam traktorni yoqaman. Tilimga javob. Давай bosamiz, og'alar, bosinglar, bosinglar. Давай, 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 давай. O'g'iltoy! Ha, awe, jezvaram. Hey. Man senga hozir aviya jizvaramini ko'rsataman, berib et. San buvang военный bo'lgan. Sani otang военный bo'lgan. Aviya jizvaram qilasan, nima ko'raman, tizzangni tek. O'ta qol bu yerdan. Yem. Traktor yoqaman deysan. Qayerdan paydo bo'ldim, o'g'lan? TikToker o'g'il. Qayerda xato qildim? Yo, yo. Ya. Qodir yangi mo'jiza olibdimi? Nargis chehra og'romi jon. Ko'zlaringda yashir. Qodirboy, assalomu alaykum. Hamsiya, qandoqsiz? O, axborot texnologiyalari hozir. Qayerdan, qayerdan? Endi shu desangiz, o'g'ilcha o'qishga kiruvdi. Ha, молодец, молодец. Ha, shu institutdan подарка qilibdi. To'g'ri, endi Qodirjon, eng yaxshi sarmoya farzandga tikilgan sarmoya. Yashang, yashang. Ey, mana qarang. Hey. Sizni o'g'ilcha nima o'qiyapti o'zi? Hali man dadamga traktor emas, taxo yoqib beraman o'zim. E, bizni o'g'ilcha mana shu boya bir TikTokdanmi, prямой efir bu ham ki bu. Ha. Yo, ona. Nima bo'ldi? Qodirjon, 20 ta layk yig'di cho'q. Bo'ldi. 25 mingta layk bo'ldi, dada. Necha bilan uning? Yo, pul bo'lmaydi. Зато bizni butun qishloq taniydi endi. Man sani ona yana o'tiribdi, ko'zi shu ko'rmasin deb. Ha, Hamsiya. Ha. Traktor sug'urtasi bor edimi? Ey, mani ko'p ustimdan kulavermang. Man hali shunday o'g'il tarbiya qilaman. Nima edi mana? Axborot texnologiyalari menejment universiteti. Shunday o'g'il tarbiya qilaman. Hop. Turing. Sizni o'g'lingiz bo'ladigan bo'lsa, odam bo'lmaydi. Men uni taniyman uni. Ey. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you. Bir institut bo'lsa shuda. Ha, o'g'iltoy. Извините, дядя, Va alaykum salom, извините. Nima xizmat? где живет Федя? Fedya, Fedya. TikToker. Да, тикток. Вот это дома TikToker. Voy, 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 voy. Oho. Ana. Kecha bu traktorda yoquvdi bu tentak. Bugun shahardan xotin olib keldi. Hamsiyalar, yangilikni qarang, ey. Ha, dadasi yoshda, ha, shuni urmang endi, o'ta keta, urmang Nima? shuni endi bo'ldi Nima? faqat. Yosh. Ey, 24 yil oldin обед dan mast kelib uxlab qolsam bo'lmaydimi? Здрасте. Здравствуйте. Федя там живет? Fedya? Petkani aytyapti, o'g'ling ne aytyapti? Voy sharmanda. Ey, ey, yo'q, o'g'lim, yo'q. Ey, singiljonim, iltimos uyga kiringlar, shunday derim. Petka! Yur. Kim bu Petka? Taniya bu, dada. Ha. Mani axbatim zo'r. Ha. Kontent olish uchun kelgan ataylab. Ey, man senga ko'rsataman kontentni. Singiljonim, man sizga aytdim, iltimos, keting. 10 ming beraman. Ey, 10 ming, man sizga 20 ming beraman, 50 ming so'm beraman, mayli. Faqat keting, iltimos. Man sizga yana ham aytdim, o'rnimiz mol dunyoda ustun turadi aylanay. 10 ming dollar beraman. Man sizga yana ham aytaman, singiljonim, o'rnimiz man uchun o'rnimiz mol dunyodan ustun turadi. Mayli, o'tay mehmon atoyi xudo deydilar onasi. Iltimos, 3 kun mehmonni qadri 3 kun. Lekin ana bu kuylak ishton, ana bu yirtiq zirtiqishimiz bo'lmaydi. Tushundingizmi? Mayli, 30 ming. O'rnimiz singiljonim, man uchun o'rnimiz mol dunyodan ustun turadi aylanay. Mayli, bundan keyin sen bunga контроль qilsan, sen bunga qara qara qaraysan. Endi mehmon, mehmon, xotinjon, man o'ylayman, pul, mol menga o'xshab ne, menga oilam kerak aylanay. Siz men bilan, ha, bu sen bilan yotadi. Sen men bilan yotasan, tushundingmi? Iloyi omin. Ha deb ko'chaga chiqib boshqa qilavermanglar. Nima kilik qilasizmi yo nima anaqa qilasizmi? Nima Naqd beraman. Voy, bil, ey, tamam, tur. Chiq bu yerdan, nima? Kontent qara, lekin sharmanda unaqa kontent olgan unaqa narsa kerak emas. Buvi Payxonqulniki bilan. Ey, onasi. Salom, negativlar. Man hozir sizlarni topib oldim. Man qishloqda hozir, mana mollar bilan. Qanichka, kechqurun dadam uxlagandan keyin ikkalamiz baxtli bo'lamiz, baxtli. Batilingni ko'rasan, batilingni chiqaraman man sani. Ha. Batilingni chiqaraman. Yarim kecha choyni ham qara, rangi yo'q. Ey, simmoting chursin sanlar, tavba qildim. Yarim kecha deydi, otam uxlagan batir qilaman deydi, tavba qildim. 5 minutda xaloskoring oldingda bo'ladi. Oh, Qodirboy kelyapti, maqtanamiz. Keling, keling. Assalomu alaykum. Ha, Qodirboy, assalomu alaykum. Ishlang buni. Tinchmisiz, tinchmisiz? Rahmat, xudoga shukur. Rahmat, choydan oling, choydan oling. Qani? Ha. Shu payt Qodirga nima bor ekan, ey? Sal rangi chiqmadi. Man baribir bugun batl qilishim kerak. Endi ko'nglingizga tegmasin. Ha. Yonma-yon turamiz-ku. Har xil gap so'zi bor, bizga keladi birinchi. Ha. Bu Petka shahardan bir qizni yetalab kelganmish. Ey, tavba qildim, ey, sizlarga shu g'iybat, birovni yomonlar, birov, ey, Petka qani? Petka, ey, u bir Petkani qizi emas. Ha. Ya kim aytdi sizga u Petkani qizni? Kimni qizi u? Ey, u mani qizim u. Ha. Xizmat bilan Vostokka bo'lgan. Ha, o'sha Ana payt. shu yerda bir Kseniya degan bir ayol bilan va Ksesha bilan dejina qiluvdik. Oo. Ha, o'sha yerda endi ey, bizni ular ko'chaga tashlab qo'ygan. Yo. Biz mard odam, biz Yo, mard odam. endi mahallada o'zingizga obro'yingiz bor. Rahmat. Birovga bir yomonlik qilgan joyingiz yo'q. Ya, malades. Shu Petka, ey, Petka qo'yib boradi Petka. Ha, ey, qo'parsin, malades. Kimdir yurib? Ha, bu ham bir shitir-shitir qildi, men shunga bir hayron qoldim. Unaqa narsa yo'q. Soling tamom. Ibi, u sani singling bo'ladi, odamzod ham singlini oldiga kiraman deydimi? Ey, Qodir. Qo'ling gazing, turing, qo'ling bilan iltimos. Men bachalarimni yutab beraman. To'xtang, mana. 100 qarzim bor sizdan. Mana haydang bu yerdan, gazlang bu yerdan. Yo, endi men Yo, ey, haydang iltimos sizdan, Qodirjon, gazlang bu yerdan. Ey, turing, qo'ling bu yerdan. Nima qilyapsiz tushgacha? Dada, batl o'layotgandik TikTokka. Chiq, yo'qol bu yerdan. Masalan, bo'y ham aytganman, yo'qol bu yerdan. Mana bu 20 ming, mana 30 ming. Ticho, ey! Sen kirsang ham yo'qol bu yerdan. Dada, men biznesim rasvo qilyapman. Biznesing go'shtaman o'tmasa, biznesing go'shtaman. Ha, aytgancha $100 qarzim qoldi. Men bu kilik bilik bir nima qilib beraman senga. Davay, gazlang. Ha, hamsiya, assalomu alaykum. Ha, Qodirboy. Qaraysiz, ishlaringiz yaxshimi? Endi gap bilan bu shaharda, qishloqda bir gap yuribdi. Ha. Toyirjon deydi, ko'chaga qo'ygan qizim yo'q, ko'chaga qo'ygan qizim yo'q deb, ha, oldingizga olib yuruvdingiz. Uni urib haydabsiz siz. Shu g'iybat desa bo'lay, sizlarga gap yo'q. Ey. Ya, endi biz ham baribir o'zimiz unday nomard odam emasmiz. Ko'chaga qo'ygan mana yo'q. Ya, men sizni bilaman-ku. O'sha boya Vladivostokka yurgan vaqti boya Kseniya bilan Tishina boya uydan dedik-ku. Hop. U bizdan keyin boya Vladimir degan edik-ku. Ha, unga. Ya, denka qildik. Malades. Denka qildik shu Vladimir degan keyin aytdim. Ha, bo'lmasa u sizdan emas. Yo. Ha, uni ham siz to'g'ri qilibsiz, to'g'ri. Mana qarang. Ha. Endi so'raganda bir ko'nglingizga tegmasin, o'g'ilcha nima qilyapti? Petka kitob o'qiyapti. Ey, siz nima deyapsiz? Petka o'zgargan o'zi. Yo'q. Qo'yib boradi. Oldin ham aytganman, qo'yparadigan o'g'il tarbiya qilaman deb, bundan keyin ham aytaman. Ya. Bizni o'g'ilcha qo'yparadi. Ey, menga qarang. Ey, qo'yparadi deyman. Davay, gaplashamiz. Charchamang. Sog' bo'ling. Ya. Ey, domla. Hey, domla. Hey, domla. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zo'r. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Tinchmi Charchamayapsizmi? Kim Yaxshi, rahmat. ishlaysiz? Shu yoqqa ishlaymiz. Ha, zo'r ekansiz. Bizlar ham o'g'ilcha ishga topshirdik. Bir hamsiyam bu Qodir degan. O'g'li Avaz she'ri o'qiydimi? Qaysi Avaz? 12 ham bir bola berdingizlar-ku, bu Qodir Avaz. Ha, yo'q, u 12si berganimiz yo'q. Bu sumalak payti u bu ishlarni qilasini beruvdik. U qayerda u? Ye, hamma shu, ay, 12si bor, olinglar. Bir ikki Qayerda, nol bir ham qayerda, etdi bilasizmi, bir. qayerda? Ay, bilib yuring, 0-1 ham etdi. Ay, o'zim o'rgilay. Qodir. Ha, o'g'ilcha deyman, jinoyat etib sodir. Hay o'zimnikini, 12 chan taxlab qo'ying. Ha, 12 chan bo'ladi o'zi. Hey, mashinnik. Rahbariyat o'g'lingizga mashina nishona beradi. Boring. Ey, hech bo'lmasa shuni bola yoshlik qilganda o'qishdan haydamanglar, iltimos. Turgan mollarga qara. Ey odam bo'lmay o'yla. Fitga jonim sog'indim, shunday uyushdi ishlar jonimga tegib ketdi. Shu Fitga bo'lganga hammasini o'zi qilaydi, bechora o'g'iljonim shunday qadr bilan. Mizg'ingni o'qirmay, mizg'ingni o'qirma. Petka hali erkak ko'paradi Petka. O'qiyapti u. Musofirni ko'rish kerak odam. Mizg'ingni o'qirma menga. Ana o'zi qilyapti. Ha, Petka, o'tirg'in, assalomu alaykum. Alo dada, assalomu alaykum. Dada, tabriklang, bugun universitetdan grant yutib oldim. Aylanay bachamlar, Petka san ko'parasan. Hay o'zim o'rgilay. Petka ko'paradi hali. Kamandirjon, bir marta kechalang yoshlik qilibdi, o'zim nazoratga olaman. Jon kamandir. Yo'q, aka, olib ketishimiz kerak. Qonuniy taraflama ishlamasak bo'lmaydi. Akajon, bir minut. Burada mana bu. Qaysi lokatsiyadan olding? A. Hozir kamandir, nima olding? Nima olding? Beraka. Nima olding? Qaysi lokatsiyadan olding? Qodir, yo'l temach berdi cho'q. Ha, Qodirboy. Av bachal boshdan urmang, devona qilasizmi? O'g'il meniki. Xohlaganim qilaman, tushundingizmi? Ha, menga nima kelibdi? Ha, bu pensiya tarqatib yurgan ekan. Mayli. Atimi u представляет kelinglar.